Ustoz! Yo'talib kelsang bo'lmaydimi? Anu, qilayotgan qozon kabobingiz bor-ku. Xo'p, O'shani mabodo ko'proq o'tin tiqib yuborib, kuydirib qo'ysam nima bo'ladi? Agar kuydirib qo'ygan bo'lsang, klientlarga sali pishirib beraman. Voy, og'riydi-ku. Nima qilding? Shuncha narsani uvol qilibsan-u. Nima sotaman endi ularga? Bu ham mayli. 3 ta stoldan zakaz tushgan qozon kabob. Ustoz, damlaychi. O, shogird, boqsa odam bo'lasan. Bismillah. To'g'risini ayt. Nima boshlading yana? Yo'q, hech balo boshlamadim. Moshxo'rda pishdi. Xo'p, Faqat mosh solish esimdan chiqib qolibdi. Nima qilamiz endi? Nima qilamiz? Mastava qilib sotamiz endi.